Bir yigit bo'lgan voqeani bayon qiladilar. Bu yerda juda ko'p saboqlar bor. Endi ko'proq shu ota-onalari hayot, ota-onalarini tarbiyasidan malollanayotgan ukalarimiz, boshingga kiy desa, oyog'ingga issiqroq kiy desa, ha? Malollanayotgan ukalarimiz bir shundan bir ibrat olib olsinlar. Men juda bir yaxshi o'quvda o'qir edim deydi. Va o'qiganlarning ichida ham oliy ma'lumotli bo'lib, yaxshi bir diplomni qo'lga kiritib oldim deydi. Otam deydi, bir menga e'tibor berar deydi. Ruchkam ikkita bo'lib qolsa, "Oy bolam, bittasini ruchkangni mana ruchkasi yo'q odamga berib qo'ygin." Agar yaxshiroq ko'ylak kiyib olsam deydi, "Bolam, sal oddiyroq kiyinavergin. Otasi yo'qlar ko'rsa qalbi sinmasin. Meni ham otam bo'lganda shunaqa ko'ylak olib berardi deb dili vayron bo'lmasin, oddiyroq kiyin" dedi deydi. Oshxonani chirog'i yoqilib qolsa deydi, "Bolam, chiroqni o'chirib qo'y, isrof bo'ladi" derdi. Darsxonada o'tirib chiroqni yoqib uxlab qolsam, kirib chiroqni o'chirib, "Bolam, chiroqni o'chirib keyin uxlagin" derdi. Endi bu gaplardan shunday malollanib borib oxiri deydi, otamdan bezib qoldim deydi. Shu gapirsa g'ashim kelaveradi deydi. O'qishga ketayotib otamdan 50 so'm, 100 so'm so'rasam ovqatga, "Bolam, pulni ayamayman, qizg'onmayman, lekin uyda yesang baraka bo'ladi uyda. Ko'chadagi ovqat halqumingni buzib qo'yadi, uyga kelsang birga ovqatlanamiz" deb pul bermasa deydi, g'ashim keladi deydi. Hatto deydi, hatto oxiri deydi, shu qachon o'larkin deb qoldim deydi. O'qishni tamomladim deydi. Oliy ma'lumotli bo'lib qo'limga diplomni olib uyda o'tiribman deydi. Biron joyga ishga kirish xohishidaman deydi. Bu istagimni sezib qoldida otam deydi, bir yaxshi joylarni, ish joylarini deydi, manzillarni menga olib keldida deydi. "Bolam, mana shu joylarga deydi, rezyume topshirgan. Zora ajab emas, shu joylardan biriga kirib qolsang" deb deydi. Keyin bir yaxshi deydi, bir ishxona bor ekan deydi, juda obro'li deydi. Shu yerga deydi, tavakkal qilib yozdim deydi. So'ng menga deydi, qo'ng'iroq bo'ldida, siz bilan deydi, beseda qilamiz, muloqot yurgizamiz, falon kuni falon soatga keling dedi deydi. Endi men o'sha kunni kutyapman, mushtoq bo'lib, otam qarib qolgan, to'shakka yotib qoldi deydi. Doktorlar ham keladi deydi, domlalar ham keladi, dam soladi, Qur'on o'qiydi deydi. Keyin deydi, men malollanib turibman deydi, otamning oldiga sekin kirdim deydi. Yotibdi, meni ko'rib quvonib ketdi, sevinib ketdi deydi. Qo'limdan mahkam ushlab turib, "Bolam, chiroqni o'chir, aynangni ochib qo'ygin, mana Allohning nuri kirib tursin, shuni yorug'i kirib tursa bo'ladi" deb aytuvdi deydi. Uf, yana gapiryapti deb deydi, borib chiroqni o'chirib pardani ochib qo'ydim deydi. Va deydi, "Bolam, haligi ishlaring nima bo'ldi?" deb so'radi deydi. Men aytdim, "Ha, falon bir joyga falon kunga keling dedi, o'sha yerni kutib turibman" desam, oxirgi nasihatim, "Bolam, qayerda chachilib turgan narsani ko'rsang yig'ishtirib qo'y. Buzilib ketgan narsani ko'rsang tuzlab qo'y, tuzatib qo'y. Bir evirsib turgan narsani ko'rsang shuni saranjomlab tartibga keltirib qo'y. O'zingga yaxshi bo'ladi" dedi. Yana g'ashim keldi deydi. Yana g'ashim keldi deydi. Otam shu yotibdi endi deydi, og'ir to'shakda deydi. Kunlar o'tdi, keyin hali aytilgan kun soati yetib kelib deydi, haligi joyga bordim deydi. Endi deydi, juda bir mashhur deydi. Mashhur bir korxona deydi. Ancha-muncha odam kira olmas edi deydi. Qarasam eshigini bolti bo'shab qolibdi deydi. Endi dedim deydi, men boshqa joyga kela olmadimmi, shunday obro'li deydi, ishxonani eshigini bolti bo'shab qoladimi deb deydi, haligini qatirib qo'ydim deydi. Shundoq kirsam deydi, musur faqir og'anab yotib, ichidagi qog'ozlar chachilib yotibdi deydi. Otamning nasihati esimga keldi, bo'pti, endi shuni qilib qo'y deb turg'izib, musullarni qayta haligi ichiga solib qo'ydim deydi. Keyin deydi, qarasam aynaklar ochiq deydi, chiroqlar yoqib turibdi deydi, chiroqlarni o'chirdim deydi. Eshiklar ochiq yotdi, eshiklarni yopib qo'ydim deydi. Sekin kirsam deydi, menga o'xshagan deydi bir 10-15 ta o'sha rezyume topshirganlar o'tiribdi ekan deydi, hammasi bilan o'tirdi deydi, bir chekkadan hammasidan deydi muloqot qildi deydi. Fikr almashilgandan keyin deydi, menga navbat yetib keldi deydi, yig'ilish tugadi deydi, turib chiqib ketdik deydi. Obbo dedim, menga dedi bir savol ham bergan yo'q, mendan hech narsa so'ramadi, endi meni olmabdi-da deb sekin eshikka chiqib ketyapsan. "Siz o'tirib turing" dedi deydi. Deb o'tirdim deydi. Hamma chiqib ketdi deydi. Ishxonaning rahbari menga qarab deydi, "Biz deydi bu mas'uliyatli ishga tadbirkor, Tejamkor, e'tiborlik, ziyrak, tarbiya ko'rgan, o'zini ishini ustasi bo'lgan bir ishchini izlab yuruvdik. Hamma yoqqa kamera qo'yib qo'yganmiz. Bironta kelgan, bugun shu kelgan ishlayman degan, ishga talab qilib kelganlarning birontasi deydi, e'tibor bermadi. Siz deydi, eshiklarni tuzatib, musullarni bir chekkalab, eshiklarni yopib, chiroqlarni o'chirib, shunaqa bir chiroyli holatda kirdingiz, siz ishga qabul qilindingiz dedi deydi. Haligi joyda otamning gapini eslab, alhamdulillah deb shosha pisha endi borib shu xursandchilikni otamga yetkazib qo'yay. Qachondan kelsam bo'ladi, falon kundan keling dedi. Yugurib deydi, uyga chopib kelyapman deydi. Bir 50 metr qoldi deydi. Shundoq qarasam darvozamiz ochiq deydi. 5-10 ta odam to'planib qolgan deydi. Kirsam chiroqni o'chirib bolam. Eshikni yopib yur bolam. Musullarni yig'ishtirib yur bolam degan otam o'tib ketgan ekan. Afsus, yangi ishga joylashganini ayta olmadim. Meni kechiring ota. Meni kechiring ota. يا أخي ذنب النواصي أدرك غريق المعاصي.